Asal, bo'p qoldingmi? Ha, hozir ozgina qoldi, hozir. Bo'la qol, namuncha endi shuncha bo'yanmasang. Bo'ldingmi? Bo'ldim. Ketdik. Bahodir aka, Ov, sizdan bitta narsa so'ramoqchi edim. Xo'p, nima ekan? Men bilan ko'chada yurishga uyalasiz a? Yana shu gapmi, Asal? Yo'q, uyalmayman. Men shu savolni beraverasan, ha? To'g'risi hamda. Ana qarang, er xotinlarni aylanib yurishini hech kim kolyaskada emas. Maza qilib yurishibdi. Asal, bunga tevasan, Atidani? Yo'q. Yaxshi, unda o'zing yetib ol. Ey, to'xting. Bo'lmasam unaqa savollaring bilan jahlimni chiqarma. Xo'p. Boshqa narsa haqida gaplashamiz. Nimadir yeysanmi? Yo'q. Yur, olib beraman, yeysan.